davriy sistema va davriy qonun mavzusi 19 test qaysi elementlarning birikmalardagi eng yuqori valentligi valent elektronlari sonidan kichik valent elektronlari nima degani asosiy elementlar uchun demak valent elektronlar tashqi qavatdagi elektronlar soniga teng tashqi qavatdagi elektronlar soniga tashqi qavat elektronlar soniga teng va asosiy bo'lmagan qo'shimcha guruh elementlari uchun tashqi qavat plus bitta ichki qavatchani oxirgi ikhki qavatchani elektronlari qo'shiladi demak tashqi qavat plyus n minus birdagi bitta qavatcha masalan d elementlar bo'ladigan bo'lsa d qavatcha f elementlar bo'ladigan bo'lsa f qavatcha mana shu qo'shiladi valent elektronlar bo'lgan paytda bu yerda ko'rib turibmiz qo'shimcha elementlar berilmagan hamma elementlar asosiy elementlar o'sha uchun tashqi qavatdagi elektronlar soni valent elektronlar soniga teng bo'ladi kelinglar birinchi har bitta element uchun valent elektronlar sonini topib chiqamiz xlor uchun yettinchida joylashgan yettita elektron bor tashqi qavatda yettinchi guruhda va yettita valent elektron bor xlorda kislorodda oltinchi guruhda joylashgan oltita valent elektroni bor tashqi qavatda oltita elektronga ega oltin gugurt ham xuddi shunaqa oltita elektronga ega ftor yettinchi guruhda joylashgan tashqi vatda yettita elektroni bor va yettita valent elektronga ega fosfor beshinchi guruhda joylashgan va beshta valent elektronga ega azot beshinchi guruhda joylashgan va beshta valent elektronga ega endi qaysi shu yerdagi elementlardan qaysilari valent elektronlarini hammasini demak valentlik hosil qilishda ishtirok etkazolmaydi mana shu elementlar maksimal valentligidan demak kam bo'lgan past bo'lgan valentlik namoyon qiladi ya'ni birikmalardagi eng yuqori valentligi valent elektronlar sonidan kichkina bo'lib qoladi masalan bitta misol kislorod agar oltinchi guruh elementlarni valentligini yodlayotganda esinglarda bo'lsa kisloroddan boshqa hamma elementlar ikki to'rt olti valentlik namoyon qilardi lekin kislorod faqat ikki o'zgarmas ikki valentlik namoyon qiladi deb yodlaganmiz nima sababdan shunaqa bo'lishini ushbu mavzu tushuntirib beradi ho'p kislorodga qaraydigan bo'lsak tashqi qavatida demak ikki s qavati bor va ikki p qavatchasi bor oltita elektronni joylashtiramiz s ga ikkita p ga demak to'rtta elektron joylashtirishimiz kerak ko'rib turibmizki mana bu yerdagi ikkita orbital juft elektron bilan to'lgan va bu orbitallar bog'lanishda ishtirok etmaydi deb qaraladi chunki ushbu orbitallar ozi to'lib bo'lgan mana bu ikkita orbital toq elektronlar juftlashtiradi elektronlarini demak toq bo'lib turgan holatdi juftlashtiradi va bog'lanishda ishtirok etadi valentlik hosil qilishda mana shu ikkita orbital ishtirok etadi deb qaraladi va ikki valentli bo'ladi deb hisoblanadi kislorod endi kislorodda agar uchinchi qavati yoki ikkinchi qavatda yana boshqa bir qavatchasi bo'lib turib bo'sh orbitalga ega bo'lgan bo'lganda bo'lganedi bo'sh orbitalga ega bo'lganda edi masalan aytaylik bu elektronlarni juft elektronlarni ko'chirib o'tkazib toqlashtirib olishi mumkin edi mana bu ikkita juft mana bu elektronni ketkazsa agar mana bu elektronni agar o'chirib qo'yadigan bo'lsak va bu elektronni agar o'chirib qo'yadigan bo'lsak bitta bitta elektron qoladi va ikkita elektronni elektron bu yoqqa o'tkazsa nechta elektron bo'lyapti toq elektronlar sonini sanaydigan bo'lsak bir ikki uch to'rt besh olti bo'lyapti olti valentlikni namoyon qilardi lekin kislorodda mana shu boshqa bo'sh orbital yo'q ya'ni kislorod ikkinchi davrda joylashgan ikkinchi qavatda ikkita orbital bor o'zi s va p boshqa yo'q uchinchi davrdagi elementlar esa bunday emas uchinchi davrdagi elementlarda uch d ham bor va bu bo'm bo'sh turibdi masalan aytaylik xuddi shu oltin gugurtga qaraydigan bo'lsak oltin yugurtda uchd esi bo'sh turibdi hmm, yoki bo'lmasam masalan aytaylik ftor bilan xlorda ham xuddi shunday holat demak ftor faqat bir valentli bo'ladi o'zgarmas deganmiz xlor esa bir uch besh yetti valentli bo'ladi deb aytganmiz chunki unda bo'sh orbitala yetarli o'sha juft elektronlarni ko'chirib o'tkazadigan bo'sh orbitallar yetarli ho'p bu yerda bo'sh orbitalla yetmaydiganlari azot ftor va kislorod ya'ni ikkinchi davrda joylashgan elementlar mana xlor uchinchi davrda fosfor demak oltin gugurt -gü uchinchi davrda bularda bemalol 3 d bor ko'chirib o'tkazadigan elektronlarini juft elektronlarini lekin kislorod ftor azotda yo'q o'shag uchun azotni maksimal valentligi to'rt ftorni valentligi bir kislorodniki bo'lsa ikki valentli bular valent elektronlarini hammasini ishlata olmaydi demak javob olishimiz kerak to'rt olti va ikki ikki to'rt olti degan d javob olishimiz kerak